oldu, düşürün yerge. Adam, adam burada vardı. Kanaka adam. Evet, rol oynaştı, baskı seninçi. Tutma tutsun yaptır işe ikan. Bu adam sizi indi, militsiye geberadı. Uyumuzga militsiya kelib sizni olib ketadi. Keyin sizni qamashadi dadasi. Qamoqda bilasizmi nimalar bo'lishini? Bilmayman. Ana ko'rdingizmi? Men buni kinolarda ko'rganman. Avval zax va qorong'i xonaga tiqishadi. Keyin kaltaklashadi. Keyin ana elektr stoliga o'tqizib. Kelin jonchalik emasdir, ha? Siz jimondirlik? Bor, bor. Shuncha yil karyera ustiga to'plagan. Hamma meni ana jinoyatchini aktyor ayoli deyishadi. Bu ham mayli, mana uylarimiz kredit, mashinamiz kredit. Kim to'laydi? Uchta bola bilan men nima qilaman? Xotin, xotin, iltimos shu fantaziyani ishlatmay turgin, bor joy sozalga kir, iltimos. Voy bilmay. Bor dedim. Joy soz. Xo'p, voy bilmay. Aka, endi uyga ham keldi, tusharsiz-a? Iya. 40 gacha dedingmi, 41 ga ham chidadi endi. Sigirok karta şu kutar geldi yo. Uzun. Uzun. Dadası kim bu? Siz kimsiz? Kasal mı? Kasal'a kasalxonada yotmaydı mı? Kasalxonaga olib borganimda bilasan mı nima bo'lardi? Hiç marta aytgan maman sizga tez haydamang deb. Xotin, men tez haydaganim yo'q, endigina qo'zg'aluvdim. Dadang mani 120 tezlikda urdi, tushunyapsanmi? 120 tezlik. Yo'mma, yo. Xudoyim. O'sha paytda uyga olib kelmaganimda qamatardim. Bo'lgan ish bo'ldi. Mohi, bola qayerda? Cho'tlada yurgan bo'lsa kerak. Bolalar topildi. Sen ko'rsatma, yaramay. Mama, mama. Chechkam o'ldirgan, bu yosh bola bo'lsa nimani tushunadi? Aka, hech qanaqa telefon kerak emas. Bu yosh bola, ishlar meni bilmaydi, aka. Siz bilan hazillashdi. Yo'q, sanlar meni oilaviy o'ldirmoqchisanlar. 120 tezlikda kelib qoldi. Mening hamma yo'limda bilasiz. Aka, xo'p, iltimos, iltimos, bo'ldi. Uzr, uzr. Bu yosh bola bo'lsa nimani biladi?
Keçirin aka iltimos. Telefonum qaraman. Aka iltimos, keçirin iltimos. Bu bir marta. Oxirgisi bo'lsin. Xo'p. Oxirgisi. Xo'p, nima xohlaysiz? Ordam ochqoldi. Xo'p, hozir bu narsa aytaman, tayyorlab ber. Ay, to'xta, to'xta. Panga ko'chadan sharflik olib kelasan, qozonkov olib kelasan. To'rtta manti qatig'i bilan bo'lsa esdan chiqmasin. Yo'masin turasan bo'ldi. Meni chekib sizga hammasini olib ketadi. Olib ketganiga sizni qamaydi. Yo'q. Endi bu odam sizni militsiyaga beradi. Siz o'ylab bering-da. Nurik, mana u joy bor, mana u joy bor, unda turdi. Mana unda bo'lsa. Senmi men dadam? Qamatarga. Aa! Sikro.